Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, semental ishqbozlar, sigir ishqbozlar. Akalar, bugun mana 19-avgust haftaning dushanba kuni bu videoni sizlarga 20-avgust erta tongida efirga uzatamiz. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Kattaqo'rg'on qishlog'ida Farhodjon akamiz, Farhodjon akamiz, mana aka, keling ko'rishib qo'yaylik. Assalomu alaykum. Yana bir bor, tinchmisiz, salomat. Rahmat. Akamizning ikkita yana bola sigir bor, sementar, shular qo'ldan kelgancha narx-navosini olib berishga harakat qilamiz. Layklar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasiz, to'liq ma'lumotni mana shu akamizdan olamiz. Bo'ylarini o'zim kelganda o'lchatib ko'rdim. Mana shuni bo'yi 1.46 chiqdi. Mana bu bo'yi 1.33 chiqdi. Bola ikkita kichkina bolalarning bo'yi 95 dan chiqdi. Kimgadir aka bo'yi qiziq bo'lsa, aytib ketyapti. Aka, nechinchi qorin bo'ladi? Tishlarini ochib turib ko'rsatib qo'yaylik. Ha, bunisi dehqon akamiz, to'g'rimi? Yo savdogarmi? Yo'q, bo'g'ozligida olganman, yaxshi niyat bilan olgandim. Endi to'y qiladigan qilib mashina olgandim. Bo'ldi, bo'ldi, qani. Mana 8-sini endi chiqaryapti mana. Xo'p, mana 8-da deylik, shunaqa. Hali tenglab o'rgan yo'q. Xo'p, bu Rahmatjon aka endi bo'g'oz olib qo'yib qo'ydik. Bir oydan o'tdi, 35 kun bo'ldi-da. O'ziga tekshirtirdingizmi? Yo'q, tekshirtirganman, lekin qaytalanmadi. Qaytalanmadi. Hozir nechta sut beryapti? Hozir buni ajoyib nimada, mana sutdan chiqqandan keyin Nargini bolasidan, mana Nargi sementalni bolasi ham emyapti-da. Ha. Ikkita buzoqni katta qilyapti. O'shanda ham ertamdan 9 litr eti keskisi, 10 litrda. Bir sutkaga 10 litr sut. Hozir endi kechikib ketdi, sog'ilgani yo'q. Yo'q, hali sog'ilgani yo'q. Bo'ldi, hozir kechikib ketdi. Endi buni bolalari abidgacha tagida yurdi. Bo'ldi. 10 ta, 2 ta boladan tashqari orttirib beradi. Beryapti. Zo'r. Yemoq ichmoqlari zo'r, ha? Yaxshi. Yebishi zo'r. Bolasi qaysi endi o'zini argini? Buni bolasi mana bu. Birinchida turgan. Bu sutdan chiqdi. Bolani emizyapti hozir. Bu g'unajin. Bir hafta 10 kun bo'ldi. Narga ham g'unajin ekan, ha? Bunisi ham g'unajin, ha. Xo'p. Bu toza sementalmi yo gibridroqmi? Buni to'g'risi toza emas, gibrid. Chunki rossiyskiy mana egasi rossiyskiy degandi, bo'g'ozligida olgandim. Endi bunga nisbatan mana bu endi salkam 4 oylik bo'lib qoldi. Bo'yi 92 ekan. Ha, bunisi mana 2 oylik bo'ldi. Endi mana shu mana toza. Lekin toza semental. Toza semental. Ko'rinib turibdi, bilib. 2 oylik bo'ldi. Mana 2 oylik. Bugun rosa 2 oylik to'ldi. Hozir shunda mana shu ekanlar bola shunikimi? Hozir bu emizyapti. Hozirdan mana bu emi. Yo'q, mana buni bolasi. Enasi. Buni bolasi mana bu. Ha, toza sement. Bo'ldi, emizayotganini qo'ying. Bunisi mana bolasini aytingda. Hop. Birinchi tug'ishi. Mana 4 ta ekan akalar. Bo'ldi, bo'ldi. 4 ta. Hali tenglab o'rgan endi. Birinchi tug'ish, kurashchi 4 ta. Bo'yi 1.46 chiqdi. Hop. Buni ustini eshitdi aka. Buni usti hozirgi kunda 20-22 ta sovg'alayapmiz. Javobi? Ha, javob. Paqirga tushyapti shuncha. Ha, tushayotgan mana o'zi. Yuvashligi yuvash. Mana to'tala emchagini chiqadi mana. Aka, menga qarang. Haligi borgandan keyin ertaga 30 ta sut desangiz, 30 ta bermagandan ko'ra iloji bo'lsa 20 ta dedingizmi? 20 tagiga olaversin. 2 ta 3 ta kamayting, haligi borgandan keyin muhit o'zgaradi. To'g'ri. Chunki mana shu yerda siz qilgan sharoitda boshqa joyda qilib berolmasligi mumkin. Chunki mana bunaqa zagon qilib yursa mol sirkulyatsiya bo'ladi, sut ishlab chiqarish degan narsalar bo'ladi. Ko'pchilik mana shundan e'tiroz bo'lyapti-da, aka 30 ta sut deyodi, 20 ta bermayapti, 15 ta bermayapti. Avvalasini yeyishini anonsini qilish kerak-da. Oxirga bog'la. Ha, oxirga bog'la. Yurib yegan mol bilan bayroqda turgan molni orasida hech yo'q 5-6 litr raznisa o'ynaydi akalar. Buni ham aytib qo'yishimiz kerak. Siz 20 taga xudo xolasa sinashga beraverasiz. Ha, beraveraman. Bo'ldi. Endi narxlarni dehqon akangiz, men sizga tortishmayman. Bo'ladigan qilib kelishtirib, hali o'zingiz ham hech yo'q internetda ham bozor-mozorni ko'rib tursangiz kerak-a. Hozir internet ko'rmaydigan odamni o'zi yo'q-ku. Narxlarni yo'lida qilib ayting. Mana shunga mana bolani qo'shib beramiz o'zini. Ha, o'zini bolasi u. Bo'ldi. Bu bo'g'oz emas, ha? Yo'q, bu bo'g'oz emas, qo'yganimiz yo'q. Ayting endi 20 litr sutga bola g'unajin original sementar nech pul aytamiz, aka? 35 million berishaversin. Kelishtirib aytaveradi. Kelishtirib aytyapman-da, 35 million. Unda osmondagi naqd ke, yo'q. Bo'ldi, aka, joni sog' bo'lsin. Xudo xolasa kelishadigan joyi bor. Savdolashamiz. Dastlabki imkoniyat qanday, aka? Imkoniyat
imkoniyat darajada harakat qilamiz. Vodiy bo'ylabmi? Yoki Namangan bo'yicha ham aytib qo'yingda. Endi meni o'zimda mashinam yo'q. Lekin imkoniyat kelishamiz. Bo'ldi, yo'q, bunday kelishamiz degan narsa mujmal narsa qilmang. Farg'onagacha qilib beraman yoki Namanganda ichida qilib beraman desangiz, gapingiz gap. Mashinangiz bo'lmasa qilib bermayman desangiz ham sizning gapingiz gap. Haligi aytgandan keyin sizdan chiqish kerak. Vodiy bo'ylab qilib beraman, lekin vodiydan tashqariga endi kelishamiz. Mana bu dangal ana bo'ldi. Boshda so'z bo'lsa, oxirida gap bo'lmaydi. Siz sotganingizdan keyin aka Samarqandgacha deb qo'yuvdingiz desa, Samarqandga 5 millionga olib borsa, qilib berasiz. Shuning uchun tushadigan joyingiz bormi? O'zimiz kelishamiz. Bo'ldi. Qani bunisiga necha pul? Bunisiga bu kichikroq variantidan aka. Kichikroq varianti. Buni endi simental desak 25 million deb so'raydi. Rossiya 100 talik original simentaldan nima? Lekin bitta mana shu bolasi sifati haqiqatligi avstriyalik simentalga o'xshagan ekan. Shu boshlari oq, qonidaylari oq, oyoqlari oq, haqiqatligi 100-100 variantda. Mana simental ham shu rossiyski deymiz, shunaqa holatda, lekin avstriyalik emasda. Simentalni ham o'zi turi ko'p. Bunday olib keladigan bo'lsak, bunga necha pul aytamiz endi, aka? 10 ta sut dedingizmi, 8 ta dedingizmi, nechta dedingiz? Hozirgi kunda 9 ta, 10 ta sovib olyapmiz. 2 ta bola tayyor. Endi gapni ochiqini aytaram, manasi 10 kun bo'ldi sutdan chiqardik buni. Ha, bitta o'zingiz. Ha, mana buni endi 3 ta emchagini sovib oladi, bittasini qo'yib beradi. Tagida keyin qo'yib yoramiz, sovib bo'lgandan keyin. Qancha aytasiz endi pulni? 26 million deymiz buni. 26. Xo'p, ikkalasi bir joyga bo'lsa necha pulga berasiz? Ikkalasi bir joyga bo'lsa, bitta dehqon olib, men shuni olib foydalanayin. Sigir qo'lin degan akalar bo'lsa, qanchaga ketaveradi? Molsizdagi aka, biz so'rab qo'yuvchi yerga o'lim yo'q deydi-yu. Biz so'rab qo'yaveramiz. 58 bersin. Ikkalasiga? Ha, ikkalasiga. 58 ga. Dastavkasini qilib berasiz, vodiy. Akalar mana 58 million ikkalasi yoqqonni savdo qilib olish imkoniyati bor. Har safar aytaman, aka endi bular bir yechib yurgizib oling. Chunki yurgizdirmasak ko'pchilik aytishi mumkinda, aya og'rib qolgan bo'lsa-chi deyishi mumkin. Shuning uchun shuni yurishlarini ko'rsatib qo'yik. Ana tani joni sog'lomligini bir akalar mana. Bitta hayda borasiz endi. Faqat tayoq ishlatmaysa, aka. Chiqdi. Ha. Bu mana to'rtalasi, to'rtta haligi 5 talik, 6 talik qo'shimchasidan yo'q. Mana to'rtta ekan jonivor. Nargisi ham 4 ta? Navi ham 4. Bo'ldi, yurgizdiringchini ham. Oyoqlarini ko'rdi, xudo xolisi sog'lom. Imkoniyat darajasi bo'lsa, o'zi zagon qilib qo'yish kerak-da. Hop, mana. Mana, mana uni ko'rmagan. O'tgan juda quradi. Kamera ko'rmagan ekan u. Aka telefonlar aytib qo'ying, nomerlar. 93-lar. Aha. 494. Hop. 54 36. Telegram, WhatsApp bor-a? Bor. Musofirda aka-ukalar bo'lsa, aloqa chiqurasizlar akalar. Yana kami ketiklarni bemalol savdo qilib olaverasiz. Hozir videodan qorong'i bo'lib qoldi. Kechki dasturda mana shunaqa joylari ozgina qiyin bo'lyapti. Akalar, videoda xiraroq bo'lib qolgan bo'lsa, ertaga tong otishda video qo'yiladi. Bemalol sog'ishlarini, kerak bo'lsa hammasini tekshirib olib uyingizga borgandan keyin pul sanashingiz mumkin, eng asosiysi. Men 1.77 manda, mana mendan o'zlari ham o'lchadim aka. Ha, o'lchadim. 1.46 chiqdi. Dangal o'lchadim o'zim. Shuncha uveren aytayapman mana. 1.60, 70 degani kerak yo'q. Bo'lay degan narsa mana 1.46 bo'y. Hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Katta Qurama qishlog'i. Akamiz shu yarim soat, 1 soat oldin video chiqarish haqida murojaat qildi. Keyin chiqaryapmiz. Atagaligi bir kun ikki kun kutib, bundaqa holat umuman bo'lgani yo'q mana. Lekin buzullar tayyor yuribdi ekan. Hammaga omad. Savdolashib, tortishib olaveringlar.